Barchalarga salom, do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Gelikonter va sizlar Gelikonter kanalidasizlar. Xo'p, bolalar, bugun shu afsonaviy loydan epik narsalar 4-qismi. O, mana Xervaram qanaqasiga bu havoda? Miss Way. He, urma meni. Hozir turildim men, turildim. Urma. Ketdik. Arbek, nima qilyapsan? Barcha barchalaringga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Hervar. Va sizlar Hervar YouTube kanali. Men Arbekman. Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan birgalikda men Gelikonter va sizlar Xervar kanalidasizlar. Aytgancha, Xervarga ham salomlashish kerak, bolalar. Uzr. Aytgancha, bu ikki tomonlama. Arbek, salomlash. Menga ham, Arbekka ham. Salom. Bolalar, men Hervar. Bu va Loydan epik narsalarning 4-qismi. Va bizning omadimiz keldi. Biz ruhlar qumining yonida turilgan ekanmiz. Vizir, ha, vizir uchun kerak bo'ladi, ha? Ha? To'rtta olish. Qani bo'l. Vizir bilan Ender Dragon'ni urishtiramizmi? Yo'q. Bolalar, yo'q deganlar kommentga yozsin. Xo'p, qani bo'l. Voy, men kinta mega miya. Voy, men mega miya, yana ko'rinmas miya. Miyalar, miyalar deyman. Ko'rinmas, ko'rinmas tugmalar moda qo'shish istagan. Men mega miya degan. Oho, bolalar, buni Ey, keylar, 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 kim olovga qarshilik olamiz? Kimda olovga qarshilik bor? Olov rang damlama. Yo'q. Yaxshilab qara. Umuman damlama yo'q ekan-u. Menda bor ko'k. A, olov rang. A, bo'ldi. Hech kimda yo'qmi? Unda keyli. Oyla, keylik, keyli ortimdan. Orqamdan kellaring, ikkala isqirtlar. Sizlar hazil, meni hazil, orqamdan hazil. kelinglar. Qani, bo'l. Ho'y, Men nima topdim bilmayman, ammo katta gul topdim. Arbek chiq. Arbek chiq butun. Sen o'yindanmisan? Kimda oltin narsalar bor? Nega uryapsan? O'lmasam bo'ldi endi. Hech kimda oltin narsa yo'qmi? Yo'q. Yaxshisi, oltin kovlab keling. Menda bor, bor. Ay, menda bor. Menda Oltin narsami? oltin. Qara, oltin bo'lakchasi. Ipakdek sehri bilan kovlab keyin eritsa nima bo'lishini bilasanmi? Nima? Keyin eritsa haqiqiy oltin quymasini oladi kichkina bo'lakchalardan. Kichkina bo'lakchalardan. Ipakdek tegish. Zo'rsanda ipak. Xo'p, men oddiy olamga o'tdim. Pechkamni olib kel, pechka olib kelish uchun. Oho, men suyak kovlayman agar it topmasam yo Happy Guns topmasam. Bu bitta Sizlar tun. yonida Ey! Pechkani sindirish kerak-ku. Yeah. Ey, seni o'zi bitta obunachi bor-ku. Men. Arbek, bitta nima qilyapsan? O, ari. Ari deyapsan. Qanasan? Voy, men qo'lim bilan urdim-ku. Xervar, Xervaristonga ketdingmi? Ipak, ber bari unaqalaringni, oltinlaringni. Menda 20 bitta bor, shunga bermayman. Pechkani eritish kerakmi? Ber. Oltin narsalar yasaymiz. Oltin oyoq kiyimlar. Ey, undaqamni bermaysanmi? Undaqa. Ha, hozir beraman. Ikkitagina. Voy! Ikkitagina taxta qo'ygan o'zi. Bor, o'tinchi olib kel, Sher Muhammad. Seni boltang kuchli-da. Menikidan ko'ra. Qayerdan topaman o'tinni? Bor, ot yo'limga chiqasan. Vaqt kelasan, bo'ldi. Bitta nima qorong'u. Nasib portalni shipirib olmaymizmi? Nezir portal. Shipirib olamiz. Mana ketdik, shipirib olamiz, shipirib olamiz. Men cho'chqa topdim, men Yo'q, cho'chqa shipirib olamiz. topdim, cho'chqa topdim. O'ldirib olaymi? Tegma. Hop, savdolashaman. Ey, oltin narsang yo'q, hujum qiladi, qoch. Ey, to'xta, bizda obsidian bor-ku, nega shipiryapmiz? Seni. Ey, bizda obsidian bor. Ha, hozir bor. Xo'p, piglin, qayerdan topding piglinni? Piglinni man topdim. Bor, oddiy yo'lim oldimga kel. Mana. Na. Shermuhammad oddiy olamga borib la'nat piglinlar, piglinlar. Benim ismim Hervar. Ha, Hervar, Hervar. Piglinlar. Ha, la'nat piglinlar, piglinlar. Hozir dedi, 5 minut. Xo'p, bola, bu qism qisqa bo'lib qoldi. Bo'pti, xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aytgancha. To'tindiqu. Xayr.